Assalomu alaykum, Pasanda qo'llar kanaliga xush kelibsiz. Bugun inshaalloh sizlar bilan birgalikda olxo'ridan juda ham mazali, tayyorlanishi oson, kam hajmda pirog tayyorlashni o'rganamiz. Bizga 4 dona tuxum kerak bo'ladi. Tuxumimizni yuvib tozalab, idishimizga chaqib olamiz. Ikki yuz gramm shakar solib mikser qilamiz. Oppoq massa bo'lguncha tuxumimiz oppoq ko'piradi. Mikserni baland tezligida ko'pirtiramiz. Mana ko'pirib tayyor bo'ldi. Endi 125 gramm un solamiz. 1 choy qoshiq razliqli til solib, elakdan o'tkazib olamiz. Xohlasanglar vanilin solsanglar ham bo'ladi 1 choy qoshiq. Pastdan tepaga yengilgina aralashtiramiz. Juda ham ko'p aralashtirib yubormaymiz. Bu arada olxo'rlarimizni yuvib, quritib taxlab qo'yamiz. Endi idishimizga 30 gramm sariyog' solib, yaxshilab surib olamiz. Hamma joyga yaxshilab suramiz. Mana taxlab tayyorlab oldik. Endi olxo'rlarimizni solamiz. Bizga 12-13 dona olxo'ri kerak bo'ladi. Dalagini ajratib olamiz. Ustidan tayyorlab olgan massamizni solamiz, tuxumli massamizni. Hamma joyga bir xil qilib tekislab olamiz. Xohlasanglar olma solsanglar ham bo'ladi. Olcha solsanglar ham, qulupnay solsanglar ham bo'ladi. Olxo'ri bilan juda ham mazali, ishtaha ochadigan bo'ladi. Qizib turgan duxovkamizga 180 gradusga 35 minutga pishirib olamiz. Mana pishib tayyor bo'ldi. Yumshoqqina, juda ham mazali bo'ladi. Mana ko'rinishi. Ta'mlari juda ham ajoyib, ishtaha ochadigan piroglardan biri bo'ladi. Ichlarini kesib ko'rsataman. Albatta buni tayyorlab ko'ringlar. Mana qanaqa chiqqani. Juda ham mazali pirog bo'ladi. Tayyorlab ko'rishni tavsiya qilaman. Videom yoqqan bo'lsa sizlardan bitta like. E'tiboringiz uchun rahmat. Videolarimni kuzatishda davom etinglar. Fikringiz, savolingiz bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Kelgusi videolarimgacha sog' omon bo'linglar.